Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, ushbu video rolikka juda ham e'tiborliroq bo'linglar, chunki mashinalar sizlarni hozir mana shu O'zbekistonga ketish, charterni reyslar, biletlar bor, sotilyapti deb juda ham ko'p yurtdoshlarimizni aldashyapti va mana shunaqangi paytda yurtdoshlarimiz soddaligidan foydalanib pul ishlashyapti mashinalar. Hozir shunaqangi mashinalardan bittasini razoblachenya qilamiz va ko'rsatib beramiz do'stlar, qanday qilib yurtdoshlarimizni aldayotganini. Va ushbu video rolikni kengroq tarqatishlaringizni xohlagan bo'lardim. Like bosib, kommentariy yozishlaringizni va do'stinglar bilan podelitsiya tugmachasini bosib ulashishlaringizni xohlardik. Chunki aynan O'zbekiston Respublikasining Tashqi ishlar vazirligi konsullik a'zolari ushbu videorolikni ko'rib o'zlarini e'tiborlarini qaratishni xohlagan bo'lardik. Chunki bu videorolikda mashinalarda telefon raqamlari va shop nomerlari aniq bemalol aniqlasa bo'ladi. Demak, qanday bo'ladi o'zi? Sotsialniy setlarga, Instagram, YouTube, Odnoklassnik, har xil joylarga mashinalar tarafdan aksiya bo'lyapti, 7000, 6000 dan biletlar sotilyapti, aksiya bo'lyapti, faqat bir kun, shoshiling, oling degan reklamalar tarqatiladi. Buni ko'rgan sodda yurtdoshlarimiz сразу 7000 ga bor ekan, charterni reyslar O'zbekistonga uchamiz ekan deb xarid qilishadi. Lekin aslida mashinalar tarafdan o'ylab topilgan sxema bu qanaqa? Borasizlar dedi, Evroset yoki Svizznoydan borib bilet sotib olasizlar dedi. Evroset va Svizznoylardan biletni sotib olish do'stlar, men o'ylaymanki, bu to'g'ri bo'lmaydi. To'g'ri borib aviakassadan yoki prilojeniyalar orqali sotib olsanglar bo'ladi. Mashinalar qanday qilib foydalanadi? O'zlarini shotiga sizlar tarafdan pul tashlaysizlar. O'zingizlar mashinalar shotiga pul tashlab berasizlar, tamom, shu bilan telefon o'chadi yoki sizni o'rniga tiqib qo'yadi. Hozir shunaqa mashinalar bilan bittasidan gaplashamiz. Bunga sabab nima bo'ldi? Bizni hamyurtimiz telefon qilib, mana shunaqangi mashinalar qo'lga tushib qolib, o'zini 7400 rubl pulini yo'qotgandan keyin, aka, mana shularni razoblachenya qiling. Mana reklamasi, mana shu yerdan ko'rdim. Evrosetdan borib bilet olmoqchi bo'lib pul to'ladim. Shu orqali menga bilet berishmadi va telefonni cho'rniga tiqib qo'yishdi. Shu haqida o'zgina ma'lumot bering deb o'tdi. Qolgan yurtdoshlarimiz aldanib qolmasligi uchun. Demak, biz sama-sabo telefon qildim va hamma gapni yozib oldim. Hozir hammasidan o'zingizlar xabardor bo'lasizlar, eshitasizlar va o'zingizlar bu video rolikni tatsinit qilasizlar. Demak, video rolikni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Alo. Charterni reysga biletlar bor ekan, reklamalar ko'rib qoldim. Shu yerda yana bir ta'kidlab o'tishim kerak, charterni reys o'zi nima u? Charterni reyslarga qanaqa qilib biletlar sotib olsa bo'ladi? Charterni reyslar do'stlar, bu davlat tarafdan quyiladigan maxsus reyslar. Demak, kompaniyaning o'zining reyslari bu, obichni reyslar, mana har doim uchadigan O'zbekistonga uchib borasizlar yoki O'zbekistondan Rossiyaga kelasizlar yoki Amerikaga, bu kompaniya qo'yiladigan, kompaniya tarafdan qo'yiladigan reyslar, obichni reyslar. A charterni reys esa faqatgina davlat maxsus reyslar qo'yadi. Hozir o'zingizlar xabaringizlar bor, O'zbekistonda katta mobilni shifoxonalar qurilyapti. Mana shu charterni reys orqali kelgan yurtdoshlarimiz, mana shu qolib ketgan yurtdoshlarni olib kelib, mana shu karantinli zonada 2 hafta ushlanib turiladi va agar kasal bo'lmasa, keyin uylariga ruxsat beriladi. Charterni reyslar 20-slogacha uchmaydi. 20-dan keyin bo'ladimi, yo'qmi bilmayman. Obichni reyslarga qachon bilet olsa bo'ladi degan savollarga javob bermoqchiman. Obichni reyslarga do'stlar, iloji bo'lsa iyun, iyul oylariga olinglar. May oyi ham hali aniq emas. Demak, hech nima hali aniq emas. Na charterni reys, na obichni reyslar. Do'stlar, iyun, iyul oylarini plan qilsanglar bo'ladi olishga. U ham ne fakt, men hali ishlama deya olmayman bu masalada. Demak, boshladik. Charter reys. Charter reys emas? Alo. Charter reys emas. Qanaqa reyslarga? Obichni reys. Qachonga bor? 5-maydan keyin sanaga. 5-maydan keyin? Qanday olsak bo'ladi? Bugun aksiya bo'ladi. Yevrosiyet sizlarga borasiz. E'tibor beringlar. Shu yerda gaplashib beraman, 47000 ko'rsangiz olasiz. 7000 ga Yevrosiyetni aksiya qilib beryapti. 7400 dan. Qaysi Yevrosiyetga borish kerak? Moskvadagi, Peterdagimi, qaysi? Luboyga boramiz. Luboyga bor. Chiqing ko'chada, qaysi Yevrosiyet bo'lsa, yoki Svyaznoy bo'lsa, shu yerga borasiz. Boraman desangiz, nomeringizni yozib olaman, hozir ochiradi. Chunki ochib bez ochiradi bo'lsangiz, bilet sotilmaydi.
Ha, o çırk bir oluş gereği mi? Non mi ricordo volan bu oldu. O çırak digan bu pul digan imez. Olsun non mi ricordo volan maç bu çırak bu. Malva non bir mi yozu olayım bulmasam. Hozuma kanca bir 10 minut kete de uyumlu oldu da bordu. Hoz işle yaptı mı? Amacı hoz amacı karantin Dokuz ki. geçe işleydi. Lekin saat 5 geçe bu arış işleydi. Karın sizi için durama. Любой евросеть yok. Söz mü ki bu arası kodur. Bu yüzden tuttum telefon kodur. Ama yedik değildim. Kasiyeri bulan geplaşı bir yerim. Ama şu anda kırıp 7200'den tuğla bulur. Bu yüzden nalik çekli bulur. Nalik çek. Karta bulan değil mi? Karta da bulsa polis zarar yiyici bulur. Etibar verirler. Nelli çoğuylar da yaptı. Ne mu için ki için drama? Aha. O kana ki bilet kim verdi? O şey Evraset'ten verdi mi? Yevrosiyadan yabancı bir adamın yok bir sizi yazmayın kaç sege borsayız. O şehirde pul tuğlayacağız kaç sege kırın. O şehirden biletiz de olur. Fakat 5. Mayıs'tan keyinli sanalar konusunda o naya doğru gidiyor. Yaşı özü Yavuz bor... Bola'yı mı? Bora sana şey Ha, yapma. bora mı oldu? Bol telefon konuş ki yabancı bir adamın. Yaş, hop. Yevrosiyad yok bir sizi yazmayın. Yana mana 10 minut o'tgandan keyin do'stlar telefon qilamiz va qanaqa bo'lishini tushuntiraman. Demak, bular so'rashishi bo'yicha Evrosetga borgandan keyin o'zlarini shot raqamini beradi, rapid shot raqamini beradi. O'sha rapid shot raqamiga sizlar pul o'tkazma qilasizlar va shu pul o'sha mashinalar shotiga tushadi. Shotiga tushgandan keyin va bu sizni nominal chorniga tiqiladi. Tamom. Ha, qonuniy tarafdan ham hech qanaqangi javobgarlikka tortib bo'lmaydi. O'rganib chiqdik. Chunki siz o'z xohishingiz bilan birovni shotiga pul tashlab beryapsiz. Bu noqonuniy emas. O'zingiz xohishingiz bilan tashlab beryapsiz. Umidagi telefon qilyapsiz. Alo. Ha, keldim. O keldim, lekin telefonda gaplashmayman deyapti-ku. Alo. Ish yapsizmi? Ha, Alo. endi eshityapman. Gapiring, nima deysiz? Telefonda gaplashmayman deyapti-da sotuvchi. Okajon, men sizga qarang. Siz kelib menga telefon qiling, tushuntiraman dedim. Telefonda gaplashmasa boshqa yo'li bor. SMS qo'yib yuboraman, gromkaga qo'yasiz. Siz nechta bilet olmoqchisiz? Men shuni ayting. Bitta o'zim olmoqchiman. Bitta o'zingiz olmoqchisiz. Ayting, qanday? Men sizga o'chirtma berib beray birinchi. Aha, Ochilov Bahodir. Qarang. Ачқа сўрайда, дайте ручка и бумажка, пожалуйста, да? Диктовый колод голый, мы здесь очередь номер изберем. Я заболел, чуть более 40 компаний заберем. Yaxshi. Ko'rsam ochirit nomer izni beraman dedi. Lekin mana shu paytda ochirit nomerini bermaydi. O'zini shot raqamini beradi. Hozir. Birinchi. Chunki telefonda desa, virus, virus, bu sayf qola shundan qo'rqishyapti-da. Gnopka qo'yib gaplashib yuraveraman, hech problema yo'q. Hozir 1 minut bo'lsa, hozir nima qilar ekan? Рассел, можно это ручка? А, были. Озбирали. Üzümüz loh kılıp tutu yapız, çünkü pada ziraat Helal koması olsun, için. sağ olun, beraber. Daha, спасибо, спасибо. Oğlum, aga. Ha, ayte. Mana shu joyda Tashqi ishlar vazirligi va konsullik a'zolari e'tibor berishlari huquqlaridan hozir shu yerda shot raqamini aytadi. Ushbu shot raqam orqali ism, familiya va qayerda fuqaro o'zbekistonlik bemalol aniqlasa bo'ladi. 96 96 541 541 23 23 150 150 Qarang, o'qiyman. 96 541 Aha. 23 150 Lekin. to'g'rimi? Aha, to'g'ri. Ana shu hozir aytgan familiyali odamni o'chirib nomeri bo'ladi. Qarang, shuni tushuntiraman. Narxi 7400 bo'ladi. Aha. Pul nalichimi, karta emasmi? Nalichi dedingiz-ku, nalichi olib keldim. Bo'ldi,
түсіндім. Зайт қарайыншы, сөзіне кіріп, здравствуйте, я по поводу рапида. Ислап болуң ясымды, здравствуйте, я по поводу рапида. Вот телефон возьмите, вам сейчас объясняю. Телефон берет, габлач берет. Агар телефон омолен болса, шынды громкая қояс. Вот слышите, сіз мен габлач берем. Габлач берганымнан кейін, сразу кулездали номерізі берет. Вот у меня есть номер рапида, регистрационный. У меня вот телефон громкая қояс. Яблач берема, яблач бергеннен кейін. Вот у меня есть номер рапида, регистрационный деп айтты. Курсатып, вот йодлога номері дейді. Курсат кассаға 7400-7400 береді, бірді оны чек береді оке. Чекті көріп, қол қойып қайтар береді оды, икін чекі береді. Анамдан кейін паспорттан, қачан мен қайып жоқ, сұрап шетті, бірді оны біліп күлейді. Фақат, бекінші майдан кейінгі сана кейін. Билет хорога бормы? Хорога бор, факат 5-ci айдан кейин заданам. Bu horoga nechinchi gap bo'ldi? Bu horoga. Может, 8 ga bo'ldi, может, 5 ga bo'ldi, может, 6 ga bo'ldi. Аз өзіңіз білмейсіз бе? Көріп тұрсам, бұл тупой, даже рейслар қашан бор, қашан жоқ білмейді. Самое главное, сілардан пулыларда болса болды, қалған нәрсе қызықтырмайды. Rapid, rapid deyim ana ağzı bir kırıp. Karayın, toktayım. Bukhara'ya bulsa, oz konuku veremem, yablacı veremem, çift olduğunu, ok ki doğru. Karayın, şerge kırın ağzı. Hı-hı. Громко koyun, вот, слышите, вот, пожалуйста, ты, принц, телефон берин, вот, телефон возьмите, я по поводу rapid, дедин, телефон олад, ага, олмаса, вот, я громко поставлю, пожалуйста, слышите, дедин, болады, принц, телефон берин, олыш келе олад. Я по поводу рапида, вот телефон возьмите, вам объясняйте. Просто вам все время какие-то нормальные причины другие были, не могу им? Хап, озу, окей. Клинчай, брал сурен, йога дыса, потом кирпуем. Хап, хап, озу, окей, берем. Demak, tushundinglar, rapid, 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 rapid deyapti. Bu денежный перевод, do'stlar. Man, siz rapid shot ochishingiz mumkin, siz mana shotimga pul tashlab berasiz. Hozir rus odam sifatida rus bo'lib gaplashamanda va o'zingizlar yana tushunasizlar yaxshiroq. Yana telefon qilamiz, do'stlar. Alo, alo, здравствуйте. Здравствуйте. Вот человек подошел. Алло. Да-да. Да, скажите, пожалуйста, есть Rapida онлайн кошелек? Можно попробовать? Да, да. Чунет, Слара, онлайн кошелек, где ты? Как проверить? Да. Только не путайте, это не система оплаты Rapida, а саму кошелек так называется. Угу. Чунет, Слара, система имас, кошелек, где ты? Понятно. Попробуйте сначала проверить. В английском буква у меня пишется. Угу, сейчас, минуточку. Все есть? Rapida, напишите. Да, да, все есть может. Такой перевод. Все, номер кошелька сейчас вам покажут и закинем на счет кошелек 7400 рублей ровно. 7400, все, телефон передай обратно, пожалуйста, спасибо вам. Хорошо. До свидания. Алло. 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 Вот алло. Только номер заберем, вот номер регистрационный, номер. Бердым, бердым. Вот номер Rapida заберем. 7400-7400 берем. Бердым, бердым. Это чек береді оғыды. Чекті көріп, көріп қайтай береді, екен чекті береді. Анда кені телефонды береді, шылатын кәбіләж береді. Мхм, ха. Бешінші майдан кейінгі санылығы болады. Яқшы. Ең өз кулюминационный нұқтаға шығамыз. Алдыңыз ма, чекті? Алло. Алло. Қайырдансыз? Қайырдансыз? Чекті алдыңыз ма? Yok. Причем бір де чек? Ман просто сіз мошенник сіз.
kötü ile. Maşenik, maşenik sözü yapan sırası telefonu koyup koyuyor. Tozu yana kalp telefon kulağımız. Gördüler adresli. Kanakangi maşenik söylüyor bilen adamlarda pul ne oluşu yaptı. Önce yaktıyordu böyle ile. Telefon koyup koydu gördünüz mü? Tozu yana kalp telefon kulağımız. Bu rapid dostlar. Perivod bu. Kaşla uygu olsun. Şuna pul taşatı. Alo. Ne o naka maşenik, maşenik sorunu şu kullanı yapsınlar sizler? Odamlar da aldı. Kim maşenik sorunu şu kullandı? Kim de aldı? Yo, ne işte odamla aldı genslardı? Orada çiriz nomer... Ne o için sen aldı hepsini, oldu böyle ki elini koydum. Ha, hu, ha, hu hepsini. Taşkı işler hazırlığı... Ben aldı gözüm, yüzünü aldı koydum, bilgiyen indirdim. Ha, ha, ha. Hozu, ayıcakman, taşkı işler hazırlığı zamanı kullanadı hozu, karaptı. Karaptır. Otağımda koydu. Efez bilen çakırık olur. Otağımda koydu. Sağ olurlar. Korkma. Böyle sen kolga düştüğün bir şey. Kolga düştüğün. Ben dostlar. Ama video rolükte kürtüyle, eşliyle, hiç kaçın aldanıp komayla maşenikle insan bir işini koklardık. Aynı zamanda şuna kanki okur kündü yurttaşlarımızda okur gibi pullarını op koyuşup şunu sobu da boy şey yaptı. Bu güdeyem Açınarlı ahol. Özbek Özbek'de maşına kullarda aldı yaptı. Demek şu maksimal derecede videonun tarkatasla etibor verirsin bu video rolükke. Bu video rolükke maşinikde telefon rakamı bana shot rakamı benim olu anıqlaştırsa böyledi. Biz de eğer imkoniyatla bölse anıqlaştırıp bizim familiye pasportı gece kürsatı verirdik. Demek Öyleyman ki video rolü yoktu. Kengiroğ tarikatıyla yurttaşlarımız aldanıp konuşmasın. Eğer dostlar sizler diyem kimdir aldagan bölse şuna koyul bilen bizge yozin. WhatsApp numarım pasta böladı. Yozin. Kullan ki günce ben şuna kıvan şeniklerde razablay çat kılıp kürsatamız. Hayır vatandaşlar görüş günce. Olmadılar da birsin.